Assalomu alaykum aziz ko'rarmanlar. Hozir men sizlarga Uyg'ur an'anaviy taomlaridan bo'lgan samsining tayyorlash usuli va asos materiallarini tunishtirib o'tmoqchiman. Asos materiallardan un 1 kilogram, suv 8 gram, qo'yning lo'q go'shti 500 gram, bir dona tuxum, bir bosh piyoz, tuz, oqmuch, zira, qarmosh qatorliq materiallar bilan tayyorlab chiqamiz. Biz oldi bilan xamirni yo'qirib olaylik. Unning o'ttirini ichib, bu bir dona tuxumni chaqib olamiz. Tuzdan 3 balqush solamiz. Arqadan suvning yarim qismini qo'yib aralashtirib olamiz. Tuzni va tuxumni tez aralashtirib, tuzni eritib olamiz. Samsiga xamirni odat xamirlardan sal chinoq yo'ramiz. Bu xamirmi tayyor bo'lib qoldi. Ustini yeb qo'yaylik. Endi qiymining go'shtini nihoyatda ushoq to'g'rab olamiz. Ushoq to'g'rab olsak, tez pishadi. Go'shtni ushoq to'g'raymiz. Go'shtni to'g'rab olgandan keyin piyozni yaproqcha to'g'rab olib, orqadan ushoq chanaymiz. Biz endi bu samsining qiymasini jupib olaylik. Tuzdan 1 bal qo'shiq, oqmush 1 bal qo'shiq, qarmosh yarim bal qo'shiq, zira yarim bal qo'shiq, darmaklarni piyozga aralashtirib olamiz. Orqadan bu samsini sho'rpliq chiqish uchun biroz suv quyib olaylik. Biz endi bu xamirni pilt qilib uzib olaylik. Samsining xamirini yong'oqlik uzimiz. Bu xamirni zo'l qilib tovlab olaylik. Endi jilitni ichib olaylik. Jilitni ochganda puzniki bir tarafini besib, ishtirib, orqaga tortganda yana bir tarafini besib tortimiz. Bu jilit o'zligidan piqrab ichildi. Jilitni ichib oldik. Endi samsining qatlash usulini ko'rsatmoqchi. Qo'lni suvda biroz namdab jilitning oldiga solamiz. Orqadan qo'llar mandab turamiz. Bir bosimiz. Besishlik maqsad bu yerni nam qilib, orqa tarafni chaplagan vaqtda pishiq chaplashtirish uchun. Ya'ni bu ikki tarafni nam qo'ldan namdab ikki bujigini yig'ib qatlaymiz. Shunda qilganda bu samsidan yalqash ketmay yaxshi ko'pib chiqadi. Samsining 5 burjak qatlash usuli. Oldinda material besib, orqani mandaq ilib, ikki tarafini namdab, yig'ib qatlasak, bu samsa 5 burjak bitib chiqdi. Endi 6 burjak usuli. 6 burjak usuli deganimiz oldiga 2 burjak qo'lni mandaq qilib qatlaq chiqaramiz. Bir bosimiz. Keyin tarafini yepib chaplaymiz.
ikki tarafini namdab bunda qatılsak bu samsa 6 burjak qatlanıp chiqdi. 4 burjak qatlash usuli. Qiymini silib, uchini bir qatlab, orqani bunda qatlab, ikki tarafini namdab bosgandan keyin 4 burjak usuli chiqdi. Endi samsini duxovkaga solib olaylik. Siz bu samsini duxovkaniki qiziq nisbati 200 gradusga chiqqan vaqtda andin siling. Bo'lmasa sams ko'pmay tetrang'i chiqib oladi. Ostini maylab olamiz. Chunki ostini maylab olmasak, listning ostiga tutib oladi. Andin samsining yuz qismini suv bilan namdib olamiz. Namdib olsak, samsa paqroq chiqadi. Endi samsini saldik. Yaptık. Samsa pishqichorlikda biz bu taksiga bizib olaylik. Taksiga karabsha ko'kini bizab, o'ttirga qizil turp bilan sho'x sanchib tayyorlangan gulni qo'ndirsak, bu samsa ko'rkam ko'rindi. Samsini bu gül bizilgan taksining atrofiga ratlik tizib olaylik. Samsa Uyg'urlarning tarixiy eng uzun taomlaridan biri bo'lib hisoblanadi. Badanga qilchim aksiyasi yo'q, chunki bu samsini tunur bilan o'tqa qoqlash orqali tushirib chiqarilgan. Biz hozirgi zamonda uyda qolaylik bo'lish uchun bu duxovka bilan pishirib tayyorladik. Siz oilada yuqorida ko'rsatilgan bo'yicha tayyorlab iste'mol qilsangiz bo'laveradi.